Havo! Judayam zo'r joy ekan. Voy, Hermes, kim bu o'zi? Hadesning o'rniga bemalol o'tirib oldi, go'yoki shu yerga tug'ilgandek. Ko'rib turibman. Ko'rinishidan odamga o'xshaydi. Balki adashib qolgandir. Ey inson, bu yer ma'budlarning VIP o'rindig'i. Sen esa anavi joyga borib o'tirishing kerak. Yur, men seni eltib qo'yaman. Man qayerga o'tirsam, bu mani joyim. Chunki man o'tirgan joy shu zahotiyoq mani taxtim bo'ladi.